Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklar va ma'lumotlar ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bugungi dasturni boshlashdan oldin kommentariya bo'limida Telegram kanalimiz manzilini qoldiramiz. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lishingizni so'ragan holatda bugungi videoroliklarimizni boshlaymiz. 2024-yilgi Superliga kuchli tayyorgarlik ko'rayotgan jamoalarimizdan biri bu Surxon jamoasi o'rtoqlik o'yinida Xorazmni minimal hisobda yengishdi. Yangi mavsumga tayyorgarlik ko'rayotgan Surxon hamda Xorazm klublari Qibrayda o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushdi va minimal hisobda Surxonliklarning qo'li baland keldi. Yangi mavsum uchun Surxon klubiga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. Legionerlarimiz haqida sizlarga ma'lumot berishni boshlaymiz. Birlashgan Arab Amirligi chempionati Azizjon G'aniyev 86 daqiqa o'ynagan uchrashuvda Shabab Al Ahli yirik hisobda g'alaba qozondi. Birlashgan Arab Amirliklari chempionatida Shabab Al Ahli o'z uyida Ajmanni qabul qildi. 86 daqiqa o'ynagan G'aniyev o'rnini Abdal Al Naqibga bo'shatib berdi. Ushbu g'alabadan keyin Shabab Al Ahli 2 pog'onaga ko'tarilib oldi. Mayli, biz Azizjon G'aniyevning faoliyatiga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. Yana bir o'zbek legioneri Birlashgan Arab Amirligida to'p tepayotgan Hojimat Erkinovning goli al-Vaqtiga g'alaba keltirdi. Birlashgan Arab Amirliklari chempionatining 14-tur doirasida Al-Batih al-Vaqt uchrashuvi bo'lib o'tdi. Qornarlis uchrashuvining 78-daqiqasida o'ng qanotdan uzatmadan keyin jarima maydonchasi markazidagi o'zbekistonlik yarim himoyachi Hojimat Erkinov to'pni darvozaga aniq yo'lladi. Aynan shu to'p al-Vaqtiga g'alaba keltirdi. Qayd etish lozimki, gol urganidan 4 daqiqa o'tib Hojimat o'rnini Ruben Amarlaga bo'shatib bergan. Hojimat Erkinovning faoliyatiga omad tilab qolamiz. Yevropa maydonlarida o'z nomiga ega bo'layotgan o'zbek o'g'lonlaridan biri haqida yana bir so'nggi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Liga 1 chempionati Abduqodir Husanov zaxirada qolgan o'yinda Lans 3ta gol o'tkazib yuborib, o'z maydonida Monakoga yutqazdi. Fransiya chempionati 23-tur doirasida Lans o'z uyida Monakoni qabul qildi. Mezbonlar himoyasi o'zbekistonlik Abduqodir Husanov zaxirada qoldirildi. Ushbu bellashuvdan keyin Lans 36 ochko bilan qoldi va endi Renni oldingi 6-o'ringa o'tkazib yuborishi mumkin. Agar Lans Abduqodir Husanovni ko'proq zaxirada qoldirsa, hali ko'p jamoalarni oldinga o'tkazib yuborishga to'g'ri keladi. Bu o'zbek o'g'loni o'z o'rniga ega bo'lib bo'ldi. Abduqodirga maydonda ko'proq imkoniyat kerak, zaxirada emas. Mayli, legionerlarimizga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.